алейкум! Эфирда топ рейтинг ko'rsatuvi. Bugun dasturimizda O'zbekistondagi aholisi eng ko'p tumanlar o'ntaligi bilan tanishasiz. O'zbekiston Respublikasining doimiy aholisi soni 2021 yil 1-aprel holatiga ko'ra 34 million 695553 kishini tashkil etmoqda. Jumladan, shahar aholisi soni 17,5 million kishini, qishloq aholisi soni 17,1 million kishini tashkil etadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahriga bo'ysunuvchi 30 shahar, 170 ta tuman mavjud. Bugun nuqta.uz sayti respublika hududlarida eng ko'p aholi qaysi tumanlarga to'g'ri kelishi bo'yicha reyting tayyorlagan. Reytingni tuzishda Davlat statistika qo'mitasi hamda viloyat statistika boshqarmalarining veb-saytidan 2020 yil yanvar-sentyabr holatiga ko'ra berilgan ma'lumotlardan foydalanildi. Рейтингнинг биринчи погонасидан Самарқанд вилояти Ургут тумани жой олди. У ерда 509,5 ming киши истиқомат қилади. Туманда Ургут шаҳри ҳамда 12 та қишлоқ фуқаролар йиғини бор. Туман иқтисодиётининг етакчи тармоқлари қишлоқ хўжалиги маҳсулотларини қайта ишлаш, қурилиш ва маҳаллий саноат тармоқлари ташкил этади. Рейтингнинг иккинчи погонасидан Қашқадарьё вилоятининг Чироқчи тумани ўрин олди. Aholisi soni 416,7 ming kishini tashkil qiladi. Shimolda Samarqand viloyatining Nurobod tumani, g'arbda Koson tumani, sharqda Shahrisabz va Yakkabog' tumanlari, janubda esa Qamashi, G'uzor va Qarshi tumanlari bilan chegaradosh. Tuman hududida Chimqo'rg'on va Qalqama suv omborlari mavjud. Markazi Chiroqchi shahri. Tumanda 33 ta mahalla va 20 ta qishloq fuqarolar yig'inlari faoliyat yuritmoqda. Tuman tarkibida shahar tipidagi qishloq ham bor. Surxondaryo viloyatining Denov tumani kuchli uchlikdan joy oldi. Tahlillar u yerda 384,6 ming kishi istiqomat qilishini ko'rsatdi. Denov tumanida Denov shahri, Do'stlik shaharchasi hamda 18 ta qishloq fuqarolar yig'ini bor. Markazi Denov shahri. Sharqda Bobotog', g'arbda Boysuntog' tizimlari bilan o'ralgan. Tuman sanoat korxonalari asosan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlashga ixtisoslashgan. Paxta tozalash, yog'ni qayta ishlash, aroq, vino, piva, konserva, sut, ta'mirlash mexanika, g'ish zavodlari, qurilish, neft mahsulotlari korxonalari, paxta chuvish, qandolatchilik fabrikalari jami 38 ta sanoat korxonasi mavjud. Рейтингнинг 4-погонасидан Самарқанд вилоятининг Пастдарғон тумани ўрин олди. Аҳолиси 354,5 ming кишини ташкил этади. Шимолдан Оқдарьё ва Иштихон, ғарбдан Каттақўрғон, Нуробод туманлари ва шарқдан Самарқанд тумани билан чегарадош. Пастдарғон туманида Жума шаҳри, Чархин шаҳарча 9 қишлоқ фуқаролар йиғини бор. Маркази Жума шаҳри. Туман хўжалигида етакчи тармоқ қишлоқ хўжалиги, пахта тозалаш заводлари. Рейтингнинг 5-погонасидан Андижон вилоятининг Асака тумани ўрин олди. Аҳолиси 325,7 ming кишини ташкил этади. Асака туманида 1 шаҳар ва 8 қишлоқ фуқаролар йиғини бор. Маркази Асака шаҳри. Асака туманида мотор таъмирлаш заводи, Асака Дон маҳсулотлари аксиядорлик жамияти, нефт маҳсулотлари таъминоти корхонаси, пахта тозалаш заводи, мева ва сабзавотларни қайта ишлаш, ёғочсозлик корхонаси, паррандачилик фабрикаси бор. Шунингдек, хусусий тадбиркорлик ҳам ривожланган. 6-погонани Buxoro viloyatining G'ijduvon tumani egallab turibdi. Aholisi 304,2 ming kishini tashkil etadi. Shimoli sharq va janubi sharqdan Navoiy viloyatining Konimex, Karmana, janubdan Bobkent, g'arbdan Shofirkon tumanlari bilan chegaradosh. Tumanda G'ijduvon shahri, Zafarobod shaharchasi va 14 ta qishloq fuqarolar yig'ini bor. Markazi G'ijduvon shahri. Tumanda paxta tozalash, pivo va yaxna ichimliklar, meva-sabzavotlar, konserva zavodlari, to'qimachilik korxonasi, avtokorxonalar, qurilish tashkilotlari, gilam to'qish, poyabzal fabrikalari, milliy kulolchilik, qandolatpazlik, non sexlari, dehqon bozori, madaniy savdo va maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari mavjud. Qadimdan bu yerda hunarmandchilik rivojlangan. Qishloq xo'jaligida paxtachilik va g'allachilik asosiy o'rin tutadi. Shuningdek, chorvachilik, sabzavotchilik tarmoqlari ham muhimdir.
Рейтингнинг 7-чи погонасидан Андижон вилоятининг Шахрихон тумани жой олди. Аҳолиси 297,6 000 киши. Ғарбдан Буз, шимолдан Балиқчи, Олтинкўл, шарқдан Асака, жанубдан Фарғона вилоятининг Қува туманлари билан чегарадош. Туманда Шахрихон шаҳри 12 қишлоқ фуқаролар йиғини бор. Маркази Шахрихон шаҳри. Туман хўжалиги асосан қишлоқ хўжалигига ихтисослашган. Пахта тозалаш, таъмирлаш, тўқимачилик, тикутрикотаж корхоналари ва бошқалар фаолият кўрсатади. Қишлоқ хўжалигининг етакчи тармоқлари пахтачилик ва ғаллачилик. Рейтингнинг 8-чи погонасидан Қашқадарьё вилоятининг Косон тумани 288,8 000 кишилик аҳолиси билан ўрин эгаллади. Самарқанд вилояти, Муборак, Қарши, Касби туманлари билан чегарадош. Косон туманида Косон шаҳри ва 9 қишлоқ фуқаролар йиғини бор. Маркази Косон шаҳри. Хўжаликнинг асосий тармоқлари қишлоқ хўжалиги, йенгил саноат ва чорвачилик. Қашқадарьё вилоятининг Қамашы тумани 273,5 000 кишидан иборат аҳоли билан 9-чи ўринни эгаллади. Шимолдан Чироқчи, Яккабоғ, Шаҳрисабз туманлари, ғарбдан Косон тумани, жанубдан Ғузор, Диҳқонобод туманлари, шарқдан Сурхандарьё вилоятининг Бойсун тумани билан чегарадош. Туманда 11 қишлоқ фуқаролар йиғини, 41-та маҳалла фуқаролар йиғини бор. Маркази Қамашы шаҳри. Туманда 3,5 000 яқин корхона, жумладан саноат қурилиш, савдо ва умумий овқатланиш, маиший хизмат кўрсатиш ва бошқалар фаолият кўрсатмоқда. Пахта тозалаш, ғиш заводлари, машина трактор парки, қурилиш ташкилотлари, автокорхоналар, кичик, ўрта бизнес ва йирик корхоналар, микрофирмалар бор. Қишлоқ хўжалиги асосан пахтачилик ва ғаллачиликка ихтисослашган. Тоғли ҳудудларда баҳорикор ғаллачилик ривожланган. Паллачилик билан ҳам шуғулланилади. Рейтингимизнинг сонги пағонасимиз Самарқанд вилоятининг Каттақўрғон тумани 273,3 000 кишилик аҳолиси билан банд этди. Шимолдан вилоятнинг Иштихон, жануби-шарқдан Нуробод, ғарбдан Нарпай, шарқдан Пастарғом, шимоли-ғарбдан Навоий вилоятининг Хатирчи туманлари билан чегарадош. Туманда 2 шаҳарча, сув омбори ва 11 қишлоқ фуқаролар йиғини бор. Маркази Пайшанба шаҳарчаси. Туман хўжалиги асосан қишлоқ хўжалигига ихтисослашган. Саноат, қурилиш, транспорт, алоқа корхоналари бор. Ширкат хўжаликлари пахтачилик, боғдорчилик, сабзавотчилик, ғаллачилик, полисчилик, тўқимачилик, чорвачилик билан шуғулланади. Қишлоқ хўжалигининг етакчи тармоғи пахтачилик. Сиз топ рейтинг кўрсатуви орқали Ўзбекистондаги аҳолиси энг кўп туманлар билан таништингиз. Бизни кўришда давом этинг. Кейинги дастурларимизда сиз учун керакли бўлган бундан-да қизиқарли маълумотларга эга бўлишингиз мумкин. Кейинги дастурларимизда кўришгунча саломат бўлинг.